Assalomu alaykum aziz vatandoshlar, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Ha, videoda boshda ko'rganinglar bu rost narsa. Hozir sizlarga polni qismini ham qo'yib beraman. Bu iplosni, bu sharmandani, bu dayusni hamma ko'rishligi uchun, bu sharmandani hamma bilishligi uchun sizlardan ushbu videoga atiga bir dona like so'rab qolaman, xolos. Va albatta kommentariya qismi har doim ochiq. Bemol o'zingizlar fikringizni o'sha yerga qoldirishingizni sizlarga eslatib qo'ygan bo'lasiz edim. Agar like bosgan bo'lsangiz, biz esa videoni boshlaymiz. Marhamat. Do'stlar, hozir ko'p gapirmoqchi emasman. Dast avval sizlarga bir zuk, bir o'sha bola, uni bola deyman, endi bir dayus deyman, bir iflos isqir deymanmi? Xullas, o'shani ovozini sizlarga eshitirmoqchiman. Marhamat. Islom dinida bo'lmaganmi? Xudoylar. U o'zimi qanaqaligimdan uyaladigan odam emasmanmi? Nima, endi senlar zombiga o'xshab xudoga ishansang, men ishonishim kerakmi? Yana o'zingdan faxrlanib bo'lishganing yo'qmi? Nimaga faxrlanasanlar? Bilimsizligingdan ishonasanlar, xolos, 6-asrdagi yolg'on fikniyaga. Katta xaridlar. Men senlardan bu Mirziyo opingdan ham qo'rqmaymanmi? Futbolga mashlarda ham bergan, bildimi? Anaqa xudoni xudoni zo'rlab qo'yibdi, mash bolani topib jazolaylik. Shunaqa deb bergan. Xo'pmi? Interpol tupoy, senga o'xshagan zombi musulmonlarni sikish bilan shug'ullanadi. Menga nimaga tegadi? Men normalniy odamman, men grammatli odamman. Tupoy. Din yo'q, men ateistman. Ateist degani dinsiz degani. Вообще dinga ishonmaydi degani. Просто o'tda meni yozgan joyim anu bola nomerini berdi. O'tda xudoni niyatim yo'q edi, unaqa qo'pol gapirish niyatim yo'q edi. Просто o'tda musulmonlar bitta bola bor ekan, nogiron bola tug'ilib qolgan. Nogiron maliginaqa qiz bola geni bilan tug'ilib qolgan. Shunaqalar tug'iladi-yu. U seni ham bolang, meni ham bolam shunaqa bo'lib qolishi mumkin. U ularni o'ldirish kerak deyotgan joyda men xudoning kitobida shunaqa Qur'onda o'ldirish kerak deb yozgan u bolani. Shunaqa noto'g'ri, Qur'on unaqa bo'lmasligi mumkin. O'sha noto'g'ri narsani odam o'ldirish kerak deb yozgan. Men shunda aytdim, ashu o'ldiradigan qonun yozgan xudoyini mana men yashni o'zini o'ldiraman. Xudoning yashinaqa bo'lsa men yash xudoyini o'ldiraman deb yozdim. Undan keyin yana bitta bolani o'sha yozuvni ko'rib, kommentariyani ko'rib, men nomerini berdi, unga yozdim men. Shu. U men birovdan qo'rqadigan joyim yo'q, men u vaqti o'lishdan qo'rqmayman, tezlikdan qo'rqmayman men. Ahamiyat beryapsizlarmi? Kundan kunga bunday sharmandachiliklar, bunday qo'rqoqlar o'sha Telegramlarda, Instagramlarda, YouTube'larda ko'paya boshladi. Ya'niki odamni yuziga gapira olmasdan o'sha nima deydi, internet orqali o'zlarini ko'rsata boshladi. Juda ko'p. Jasmindan tortinglar Dilshodgacha, Dilshoddan to bitta o'sha ayolgacha. Xullas, juda ko'payib ketdi bunaqalar. Dastavval payg'ambarimizni gapirishdi. Undan keyin mana uje bittasi duoyimizni xiroplab chiqqandi o'sha o'zbek qiz. Mana endi uje Allohga har xil jinniketdi gaplar gapiryapti. To'g'risi men bu narsani birinchi o'sha Nasim Xolov videosida ko'rib qoldim. O'sha odam bu narsani birinchi olib chiqdi. Hayron bo'ldim men bu gapirayotgan o'sha cho'rtni gaplariga, ovozlariga men hayron bo'ldim va o'sha rasmlarini ko'rishinglar mumkin. Rasmlardan analiz qiladigan bo'lsanglar, bu bola yo'q Koreyada yoki Xitoyda yoki Yaponiyada, shu chovdan bitta yerda. Menimcha Koreyada deb o'ylayman va bilsanglar, Koreya, Xitoy, Yaponiya bu yerda deyarli 80-90% dinsiz, ya'ni o'sha ateistlar hisoblanadi va ateistlar bular faqat dinga ishonmaydi, lekin juda ko'pi Alloh borligiga ishonadi, Alloh yaratganiga ishonadi, lekin dinga ishonmaydi, xolos. Bu bolani gapirishi bo'yicha ko'rmagandi, ko'rgani qursin deyman avvalambor. Bu bola o'sha O'zbekistonda katta bo'lgan va Koreyaga borgan, 2-3 ta Koreyada o'sha sinfdoshlari bilan, boshqalari bilan tanishgan holatda o'zicha aqlli bo'lib qolgan, o'zicha bir o'zidan bir narsani yasab olgan kishi bo'lib turib qolgan, hamma o'sha musulmon deydilar, dinidagilar aqlsiz, nima deydi, umuman kallasi ishlamaydigan odamlar ekanda, bu juda ham aqlli inson ekan gapirishi bo'yicha. Endi buni inson deyish ham o'zi juda ham qiyin narsa. Albatta
Xudo xohlasa jazosini o'zi tortadi degan umiddaman. Faqatgina meni asabim buzilgan narsa nima? Men juda ko'p ateist ko'rganman. Ya'ni juda ko'p demayu, Turkiyada ham ateistlar bor. Ateistlar chunki Allohga ishonadi. Bizni Alloh yaratgan deydi. Lekin prosta dinga ishonmaydi. Endi ularning o'zlarini hayoti. Ular bilan siz bilan men borib sportlashib, ular bilan siz bilan men hech qachon gar o'yna olmaymiz. Chunki ular o'zlari shunaqa dunyo qarash. Shunaqa ular bilan nima deydi? Oshcha bu narsani gaplashishda ham kerak yo'q. Men shaxsan meni fikrim, ya'ni bularni siz bilan biz ishontira olmaymiz. Buni o'sha katta-katta domlalar bilan gaplashadi bular. Domlalar bilan gaplasha olmaydi. Domlalar bular bilan faqat sportlasha oladi deb o'ylayman. Sababi bittani urib turib sizga manaqa yozilgan, manaqa masud desa, uje siz bilan biz o'qimaganmiz, bilmaganmiz, bilmashimiz mumkin. Endi men o'zim uchun javob beraman, o'zim uchun gapiryapman. Juda to'g'ri, hozir yana kommentariyada o'sha hozirgi bolaga o'xshaganlar gap tashashi mumkin. Tan olishlik bir mardlik hisoblanadi. Neysa. Ha, juda ko'p ateistlar bor, lekin ateist bu o'sha dinni mani dinga ishonmasa ham, lekin boshqa dindagilarni hurmat qiladigan insonlar. Ateist deb o'zicha bu bola bittani urib gapiryapti, men ateistman, ateistman deb baqiryapti-da, lekin Allohga ham anaqa qilyapti, hali jinniketi gaplar gapiryapti, jinniketi o'zingizlar eshitdinglar, xullas bu narsani takrorlash kerak-yu, lekin men bilganim ateistlar o'sha dinga ishonmaydi. Lekin Alloh kishona deb o'ylayman. Bu umuman dinsiz ham, ateist ham deyishga bu qiyin. Bu bilmayman kim bu. O'sha aytganimda ko'rmaganini ko'rgani qursin. O'sha bilasizlar, Turkiyaga yangi kelganlar o'zidan bir jicha turklar bilan tanishib, turk deya savoladi. Koreyaga borgan mana Koreya o'zicha karisi bo'lib oladi. Amerikaga borgan amerikan bo'lib oladi. Endi hamma shunday narsa bor. Lekin bu darajada o'zgarishlik juda ham kam holatlarda bo'ladi. Bu bolani haqiqatdan bilmadim, oldin aqliy zaifligi bormi, oldin bilmayman, bir narsasi bormi, asab buzarlik narsasi bizi dinga va bizga nisbatan har xil jinniketdi gaplar gapiryapti. Mayli menga farqi yo'q, o'lib ketmadim menga desa, ateist bo'lami, hayvonist bo'lami, umuman menga farqi yo'q bu bola. Faqatgina o'zi uchun javob berib, o'zi birovni dinidagilarda, birov boshqa dinlarda gapirishi haqqi yo'q hech kimni. Masalan, Xristian musulmonlarni gapira olmaydi. Musulmonlar bizdan xristianlarni gapirishimizga to'g'risi haqqimiz yo'q. Hammani o'zining ishonchi bor. Lekin bu iflos chiqib olib turib, manaqa o'sha geylarga boshlangan bu narsa, o'sha geyni kimdir kommentariyada so'yib o'ldirish kerak degan ekan, bu bir pasda so'kinib ketib qolgan. Ateist degani hammani xohlagandek so'kadi, hammani xohlagandek haqorat qiladi degani emas. Oxirgi paytlarda bunaqa odamlar juda ham ko'payib ketdi. O'sha gay bo'lami, trans bo'lami, o'sha payg'ambarimiz gapiradimi yoki duo, bunaqalar juda ham ko'payib ketdi. Fohisha bo'lami, juda ham ko'p va o'zlaridan uje qo'rqmayapti, o'zlaridan uyalmayapti. Bu degani to'g'ri, Yevropalashib ketyapti o'zbeklar ham. Yevropa kirib kelmayapti, prosta o'zbeklar Yevropalashib ketyapti. Buni ta'siri bilmayman, keyinchalik nima bo'ladi. Qur'onni gapiryapti-da, Qur'onni o'zi bilmaydi ekan. Qur'onda balki unaqa yozilmagandi, lekin men mashta so'kdim deyapti, agar e'tibor bergan bo'lsanglar. Do'stlar, to'g'risi, hozir achchiq ustida har xil gap gapirib yuborishimiz mumkin yoki gapirib yuborgan bo'lishim ham mumkin. Avvalambor uzr so'rayman, prosta meni ham jahlim chiqyapti, xolos. Yana bitta narsaga urg'u berib o'tib ketmoqchiman. Bu bola aytish bo'yicha men o'limdan qo'rqmayman, men birodan qo'rqmayman, anaqa-manaqa. Xo'p, qo'rqmaydigan bo'lsang, kel Turkiyaga kel. Adresini yozib qoldir yoki qayerda bo'lsang, o'sha yer, mana shu yerdaman deb. Telefon nomerini yozib qoldir. Shunaqa heroy bo'lsang, shunaqa zo'r bo'lsang, nafas olmaysan, nafas. Agar Turkiyaga yoki O'zbekistonga borsang, sen nafas olmaysan. Ismi Begzod, familiyasi O'rinboyev. Menimcha aytmadim shekilli, esimda yo'q. Xullas bu bola o'sha aytganimdek Koreya, Xitoydan bittasi, o'sha Osiyo tarafda. Qaytaraman, ismi Begzod, familiyasi O'rinboyev. Agar biladiganlar bo'lsa, bemalol kommentariy qismini qoldiringlar. Bilmaydiganlar bo'lsa, kommentariy qismini o'qinglar, balki biladiganlar yozib qolishi mumkin do'stlar. Bu bola qayerda va qayerda yashaydi, qayerda o'qiydi, aniq ma'lumotga ega emasman u, lekin bilmadim. Agar meni ko'zim oldan chiqib bo'lsa, bu bola nafas olmaydi. Terillatoraman deydi-yu. To'g'risi bilaman do'stlar, bu narsa bu odamlarda o'zi gapirib chiqib video qilish ham o'zi noto'g'ri deb o'ylayman. Lekin bunday narsani ko'rib asabingiz buziladi, xolos. Agar asabingizni buzgan bo'lsa, ming bor uzr so'rayman do'stlar. O'zim ham asabim ancha buzildi bu narsani ko'rib, eshitib. Keyingi videolarda albatta ko'rishamiz degan umiddaman, xudo xolasa. Sizlarga qaytarib o'taman. Agar
qandaydir savollar bo'lsa, boshqa bo'lsa, Instagram yoki kommentariy qismiga qoldirishinglar mumkin. Bu bola haqida ham ma'lumot bo'lsalar, albatta kommentariyga qoldirib qo'yishinglarni iltimos qilgan bo'lasdim. Albatta videoni boshqalar ham ko'rish uchun, bu iflos sharmanda bo'lish uchun like bosishinglarni iltimos qilgan bo'lasdim do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. Bay bay. We about to turn it on.